Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Ko'rib turgan eshiklar high-tech fason. Razmeri 2.30 ga, uzun uzun tomoni 4.30 lik bo'ldi. Xudo xolasa, xonlarimizni ham ko'ryapsizlar, oyog'i 6 talik, bo'yi ham 70 sm xonimizni. Xudo xolasa, hozir sizga bu ishlarni polni hamma yo'g'ini обзор qilib beramiz. Xudo xolasa, ko'rsanglar. Kimgaki shunaqa ishlar kerak bo'lsa, ekran tagiga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa, obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar. Ko'rib turibsizlar, pampers purjinalik, original мочалка 22 плотный, супер мощный materialda, xudo xolasa. Bu klientimizga o'zi asli заводской пуфик 3 ta bo'ladi. 4 ta qilib berdik. Qo'shimcha пуфик bo'lsa, puli ham qo'shiladi. Qo'shib beramiz, xudo xolasa. Kimgaki shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Ko'ryapsizlar, hattoki orqasi ham o'zini materialida. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.